elektrolitik dissotsiyalanish ikkinchi test suyultirilgan yeritmadagi natriy kationi gidroksid demak anioni vodorod kationi va gidrokarbonat anionlari ionlari orasidagi eng ko'pi bilan necha xil ta'sirlashuv bo'lishi mumkin ho'p ta'sirlashuvni biz kation va anion ta'sirlashgan paytda kam dissotsialanadigan modda cho'kma yoki gaz chiqishini ta'sirlashuv deb aytamiz demak ko'rib chiqamiz bu yerdan qaysilarda demak mana shu moddalar hosil bo'ladi demak natriy kationi bilan oh ta'sirlashsa natriy ovash hosil bo'ladi bu yaxshi dissursiyalanadigan modda va yana qaytib natriy va ovoshni hosil qiladi o'sha uchun qaytar jarayon bo'ladi bu yerda ta'sirlashuv sodir bo'lmaydi demak natriy kationi gidrokarbonat bilan ta'sirlashsa gidrokarbonat bilan ta'sirlashsa natriy gidrokarbonat degan yaxshi dissotsiyalanadigan de, tuzni hosil qiladi va bu ham yana qaytib gidrokarbonat va natriyga ajraladi o'shag uchun buni ham ta'sirlashuvi sodir bo'lmaydi deb qaraymiz endi vodorod OH bilan ta'sirlashsa suvni hosil qiladi kam dissotsialanadigan modda ta'sirlashuv sodir bo'ladi demak buni olishimiz kerak va vodorod gidrokarbonat bilan ta'sirlashsa suv va karbonat angidrit gaz modda va kam dessutsiyalanadigan moddani hosil qiladi buni ham olamiz demak ta'sirlashuv sodir bo'ladi ikkita ta'sirlashuv sodir bo'larkan c variant